salom do'stlar html darslarimizga xush kelibsizlar ushbu darsda sizlar bilan giper murojaatlar to'g'risida suhbatlashamiz giper murojaatlarni yaxshiroq tushunishlik uchun man sizlarni kun nuqta uz saytiga taklif qilaman bu yerda ho'p giper murojaatlar to'g'risida e, yaxshiroq ma'lumotga ega bo'lishligimiz mumkin ya'ni e, ushbu e, sarlavha turibdi agar sarlavhani bosadigan bo'lsak bizni qayergadir olib o'tadi sahifamizni ushbu uh, bosilayotgan narsa giper murojaat deyiladi yani, uh, ya'ni a tagi orqali tayyorlanadi ya'ni a tagini a tagiga link berib qo'yilgan manzil uni orqasida bitta manzil uh, bor o'sha ani bossak ushbu yozuvni bossak bizni o'sha manzilga yuborib beradi keling buni amaliyotda sinab ko'ramiz xo'sh bizda beshinchi dars ochilgan va uning ichiga e, avvalgi darsimizda ko'rgan indek stml e, faylini yaratib olamiz Xo'p. Dokumentatsiyani ochib olaman Xo'p, bugungi darsimiz giper murojatlar murojat Xo'p, endi bunga yozamiz hech birda kun hop uz kun nuqta uz desak hop buni endi brauzer orqali ochib olamiz natijani ko'rishlik uchun kun nuqta uz ochildi endi man buni ustiga obborib bosib ko'raman bossam hech qanday o'zgarish bo'lmadi bu bunda yozilmaydi kun nuqta uzni ichiga endi e, boya aytayotganim a tegini yozamiz atagi xuddi shunday bo'ladi ichida hrf degan atributi yozilishi kerak bu atribut manzilni yo'naltirib beradi qayoqqa borishligimiz uchun endi bu yerga kun nuqta uz deb yozaman ho'p endi o'tadigan bo'lsam mana bizda linkka o'xshagan ma'lumot hosil bo'ldi bunga bosib ko'raman bossam hech qayerga jo'natib bermayapti sababi bu yerga manzilni kiritmadik manzilni qayerdan olaman desa bu yerga o'tamiz yoki bo'lmasam ixtiyoriy brauzerga o'tib turib kun nuqta uz desak bizga olib o'ib beradi va ushbu manzilni olamiz tepaga chiqsak e, manzil berilgan saytni manzili o'sha yerdan hammasini control a control kopi qilamizda hfni ichiga tashlaymiz mana bizda manzil keldi endi bunga o'tib turib Xo'p, bitta yangilab yuboramiz bosadigan bo'lsak mana bizni hop kun nuqta saytiga yo'naltirib berdi ushbu narsa bizda giper murojaat deyiladi xo'sh endi bu tashqi saytlarga murojaat edi endi bizda mana bu yerda hop indeksdan keyin hop second second file deymanda nuqta html deb yozaman endi men html index dan turib second fiyle html yotib olishim kerak buni ham dokumentatsiyasini ochamanda hop second file deb yozib olaman hop endi bunga da bu second file sahifasi deyman hop endi indeksga o'taman hop endi bu yerda qaraymiz e, bu kunuz bo'ldi pastidan alohida yozib olaman buni oddiy h1 ga o'rash shart emas shunchaki oddiy a deb yozsak ham bo'ladi bizda a chiqdi endi buni ichiga href ni ulab qo'yamiz hop bu yerga endi manzilni mana bu e, second fayle e, nuqta html degan e, manzilni kiritib qo'yaman bu yerga indeksni ichiga Xo'p. bu yerga kelaman va manzil nomini tashlayman bu yerga endi second file deb qo'yaman Xo'p, o'tadigan bo'lsam mana bizda second file degan link hosil bo'ldi Xo'p, bitta bosadigan bo'lsam bu second file sahifasi ochilib berdi bu ichki e, sahifalarga murojaat deyiladi Xo'p. bu tushunarli endi usecond fayldan indek faylga o'tishligimiz kerak buni qanday qilamiz desa bunga ham bitta e, a deb t ochib olaman href hf endi bunga hop mana bu index nuqta html degan manzilni ko'rsatib qo'yaman bu ham manzil ham fayl nomi bo'lishi mumkin indek nuqta html hop bunga xohlasak kanya qaytish desak ham bo'ladi de. yo bo'lmasam indeksga o'tish desak ham bo'ladi de. ho'p bitta orqaga qaytib olamiz mana giper murojaat va indeksda se turibdi second fayleni bosamiz bu second fayle sahifasi se second faylga o'tdik endi orqaga qaytishni bossak indeks faylga o'tdi hop bugungi darsimiz shulardan iborat edi o darsimiz yoqsa like bosing tushunmagan joyingiz bo'lsa izohlarda qoldiring sog' bo'ling salomat bo'ling